Bo'pti onam, men tarobiyga ketdim. Xo'p, ertaroq kelaman. Men senga aytdim-ku, Bga bor deb. Vaqti bo'pti. Ketdim men. Yettinchi kompyuter nechi pul yo'qdi? 37 minglik bo'pti. Yozib qo'ying Doniyor aka. Yana ya. Bugungi qiroat ham juda chiroyli bo'ldi, a, domlalarda. Behzod bilan Shohruxmi? Juda. Muhammadjonmi? Yaxshimisan? So'ranglar yaxshimi? Senga qo'ng'iroq qilgandik. Meni iftorligim bor deganding. Ja, zo'r joyda bo'pti iftorlik. Do'stim, ro'za bir yilda bir marta kelsa, tarobiy namozni shu yerlarda o'tkazyapsizmi? Mayli do'stim, bizni-yu aldarsan, lekin Bo'pti onam, men tarobiyga ketdim. insofni o'zingga bersin. Mayli do'stim. Bunga gap befoyda. To'xtanglar do'stlar. Men g'aflat bosib, tarobiyni ham yarmini o'tkazib yuboribman. Ertaga meni ham safiylarga qo'shinglar. Ana endi o'zingga kelding, ketdik. E, to'xtanglar. Ha. Bolalar, bir qo'ldan o'ynab chiqmaylikmi? Qo'ysangchi. Hazilga qo'rsin. Ey.